Josuslar, ya'ni shpionlar ko'pchiligimiz uchun sevimli filmlarimizning ajoyib qahramonlariga aylangan. Ularning hayoti xavf-xatarlar, sarguzashtlar, pul va yolg'onlarga to'la. Axir o'ylab topilgan odamning hayotida yashaydigan josus sizga ko'p yillar davomida tanish bo'lgan odam bo'lib ham ko'rinishi mumkin. Hammaga salom. Bugun men sizlarga haqiqiy josus haqida bitta voqeani gapirib bermoqchiman. Bugungi qahramonimizni Suriyaning eng yuqori doiralariga kirib borgan Isroil maxsus xizmatini Massad razvedkachisi bo'lgan. O'sha paytdagi general prezident Hofiz Asadni eng yaqin do'stlaridan biri bo'lgan. U Suriya rasmiylari tomonidan bo'lajak prezident sifatida qabul qilingan. Bu yerda gap Eli Cohen haqida ketyapti. Uni hayoti va taqdiri barcha turdagi filmlardan nihoyatda zo'rroq. Videoga like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Sizni oddiygina shu qo'llab-quvvatlashingiz bizani jamoamizga yana ham zo'rroq va qiziqroq videolarni tayyorlashga katta motivatsiya beradi va albatta bu videoni ko'proq odam ko'rishiga sababchi bo'lib qolasiz. Tushunganingiz uchun rahmat. Qani boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Vaqtini zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. Isroil razvedka xizmati Massad ehtimol dunyodagi eng yopiq razvedka hamjamiyati hisoblanadi. U 1951-yilda Isroil davlati barpo etilgandan va yahudiy xalqi uchun asrlar davomida azob-uqubatlardan so'ng tashkil etilgan. Massad 2-chi jahon urushi va Holokostning dahshatli voqealaridan keyin yahudiylarga nisbatan zulm va qirg'in takrorlanmaslikni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Massadning o'tmishi va buguni sir buluti bilan qoplangan va ushbu maxsus xizmat xodimlarining Isroil dushmanlari bilan kurashgan qat'iyati va xotirjamligi hali ham hayratlanarli ko'rinadi. Shu bilan birga Massad faoliyatining haqiqiy ko'lamini faqat taxmin qilish mumkin. Ammo bu tashkilot tarixida josus Eli Cohen tomonidan amalga oshirilgan ulkan maxsus operatsiya mavjud. Isroil razvedkasining bo'lajak qahramoni na Massad, na yahudiy davlati mavjud bo'lmagan paytda, ya'ni 1924-yilda tug'ilgan. U Misrda suriyalik yahudiylarning diniy oilasi dunyoga kelgan. Elidan tashqari yana 7ta bola bo'lgan. Butun arab dunyosidagi 100 minglab vatandoshlari singari uning ota-onasi ham mamlakatning birinchi bosh vaziri Ben Gurion Isroil tashkil etilganini e'lon qilganidan ko'p o'tmay o'sha yerga ko'chib ketishni orzu qilgan. Sionistik faoliyati uchun Cohen universitetdan haydalgan. Darhol aytib o'tish kerak, ba'zi odamlarimiz sionizm so'zini bilishmaydi yoki uni boshqa narsa bilan aralashtirib yuborishadi. Sionizm 19-20 asrlarda butun dunyoda kelgan dunyoviy yahudiylarning siyosiy harakati bo'lib, uning maqsadi ming yillik surgun va butun dunyo bo'ylab sarson-sargandorlikdan keyin Isroil davlatini yaratish bo'lgan. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Endi mavzuga qaytamiz. Bir necha yil o'tgach, qahramonimizning oilasi Isroilga ko'chib o'tganida, Eli o'qishni davom ettirish bahonasida Misrda qoladi. Ammo yigit siyosatga ko'proq qiziqqanligi aniq. 1950-yillar boshida u ikki Isroil agenti bilan birga hibsga olingan. Shunda omad Cohenga kulib boqqan. U faqat Isroillik ishchilar uchun kvartiralarni ijaraga olishga yordam berayotganini, ularning haqiqiy faoliyati haqida hech qanday tasavvurga ega emasligi haqida yolg'on gapiradi va rasmiylar uni qo'yib yuborishadi. Cohen Isroilga jo'nab ketdi va 1955-yilda razvedka maktabini tugatgach, yana Misrga qaytib keldi. Ammo Cohen darhol Misr maxfiy xizmatlarining nazorati ostiga tushib hech qanday foyda keltira olmadi. Suvaysh inqirozidan keyin ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar nihoyat yomonlashdi va aksariyat yahudiylar Misrni tark etishdi. Bu safar ketishdan boshqa yo'l yo'q edi. Shu sabab razvedkachi Isroil tomon yo'l oldi. Cohen xorijiy razvedka uchun ishlashni davom ettirmoqchi edi. Lekin Isroil rasmiylari bu yigitni ixtiyotsiz deb qabul qilgan va Misr maxsus xizmati tomonidan u fosh qilingan deb qaror qiladi. Keyin u universal do'konga oddiy hisobchi bo'lib ishga kiradi. 1959-yilda bo'lsa, iroqli yahudiy Nadiya ismli qizga uylanib, farzandli ham bo'ladi. Cohen yana bir bor josus bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni harbiy razvedka xodimlari uni saflariga qo'shilishni taklif qilishdi. Shunda biroz o'ylanib, o'sha paytda oilasi, xotini va bolasi ham bo'lgan Eli rozi bo'ldi. Kuchli o'quv kursi davomida uning yangi obrazga tez moslasha olishi instruktorlarni quvontirgan. Kursni tugatgandan so'ng Cohen Massadga o'tkaziladi. Afsonaga ko'ra, u o'zini boy tadbirkor sifatida ko'rsatib, Suriya hukumatining yaqin doiralariga kirib borishi kerak edi. Cohen
katta missiya uchun ideal nomzod edi. U ingliz, fransuz va arab tillarini yaxshi bilgan. Shuningdek, uning xotirasi ko'rganini eslab qolish xususiyatiga, ya'ni u fotografik xotiraga ega bo'lgan. U taxminan 9 oy davomida missiyaga tayyorlandi. Unga kuzatish, qochish va shifrlash hamda murakkab radio uskunalari bilan ishlashni o'rgatishdi. Uning fotografik xotirasidan ham qanday foydalanish yo'lini o'ylab topishdi. Masalan, tanklar, gaubitsalar va samolyotlarning barcha turdagi modellarini eslab qolish kerak edi. Shuningdek, u tillarni ham yaxshi bilgani sabab arab tilining Suriya lahjasini o'rganish uchun foydali bo'ldi. Uni birinchi topshirig'i Buenos Airesda amalga oshirilishi kerak edi. O'tdagi suriyalik mahalliy tadbirkorlar va diplomatlar bilan biznes hamda do'stona aloqalarni o'rnatishi zarur bo'lgan. Topshiriqqa ko'ra Koyinning ismi endi Komil Amin Tabetga o'zgartirildi va ota-onasi unga katta meros qoldirgan suriyalik muvaffaqiyatli tadbirkorga aylantirildi. Uning do'stlari orasida iste'fodagi ofitser va panarabistik Baas partiyasi a'zosi, o'sha paytda Argentinadagi Suriya harbiy attashesi bo'lgan Amin Al-Hofiz ham bor edi. Unga ishonishlariga erishish uchun Argentinada 1 yildan kamroq vaqt yashaganidan so'ng 50 qisqa vaqt davomida Isroilga tashrif buyurdi. Unga Misr orqali Livanga borish va o'zining asosiy missiyasini bajarish uchun u yerdan Suriyaga kirish buyurildi. Koyinning boshliqlari azaldan uning rolga kirish qobiliyatidan hayratda qolishgan. Bu safar esa bu qobiliyat to'liq namoyon bo'ldi. Hayotda oddiygina kamtarin, oilaparvar va xotirjam bo'lgan josus qahramonimiz endilikda saxovatlik, xushchaqchaq, vatanparvar, o'z vatani Suriyani ishtiyoq bilan sevadigan, uyda muntazam ravishda ziyofatlar uyushtiruvchi timsolga, ya'ni shunday obrazga kirdi. Bir yil ichida u arab diasporasining yuqori jamiyatida mustahkam aloqalarga ega bo'ldi. Uni o'z do'stlari va qarindoshlarini ko'rish uchun Argentinaga tez-tez kelib turadigan ishbilarmonlar, diplomatlar, jurnalistlar va eng muhimi suriyalik harbiylar qattiq hurmat qilishardi. Ko'p o'tmay yosh millioner Amin Al-Hofiz bilan yaqin do'st bo'lib qoladi va 1963 yil mart oyida Baaschilar mamlakatda harbiy to'ntarish uyushtirishadi. Al-Hofiz esa inqilobchilar safining oldi qatorida turardi. Hokimiyatni qo'lga olib, Al-Hofizni sheriklari uni prezident etib saylashadi. O'sha vaqtda josus Damashqda 1 yildan ortiq vaqt yashagan edi. Unga chegaradan o'tishga amerikalik informatorlar pul evaziga yordam berishgan. Taxabet partiya qurultoylarida qatnashar, ma'ruzalarni stenografiyaga yozar va yashirin suhbatlarni tinglardi. Omad kulib boqqani tufayli u Damashqda prezident mehmonlari saroyi va armiya bosh shtab kvartirasi qarshisidan kvartirani ijaraga oldi. Derazadan tashqariga qarab Isroillik josus Suriyaning oliy harbiy va siyosiy idoralariga kimlar tashrif buyurayotgani, qaysi xonalarda oliy darajadagi uchrashuvlar o'tkazilayotgani va ular qancha davom etishini ko'ra olardi. Ammo u bu bilan cheklanib qolmay, Argentinada yaratilgan obro'dan mohirona foydalandi. Koyin o'nlab yangi aloqalarni yo'lga qo'ydi. Undan keyin u yana o'z uyida ziyofatlar uyushtirdi va Suriya bosh shtabining biroz ichgan zobitlar bilan uzoq vaqt suhbatlashdi. Qisqa vaqt ichida Koyin Suriya elitasining ishonchini qozondi va hatto mudofa vazirining maslahatchisi ham bo'ldi. Ammo suriyaliklar bu faktni inkor etishadi. Suriyaliklar aftidan prezidentning ishonchli odami, mamlakat xavfsizlik kuchlarining polkovnigi va hammaning sevimlisi aslida arablarni yengish uchun hamma narsaga tayyor turgan sionist yahudiy ekanligini tasavvur ham qila olmasdi. Josus o'zini iste'dodi tufayli o'nlab harbiy obyektlarni ko'rish, eslash va rasmga olish hamda ko'plab davlat sirlarini o'rganishga muvaffaq bo'ldi. Koyin radio tinglovchilarini iltimosiga binoan Isroil tomonidan efirga uzatilgan radioda arabcha ashulalarni eshitish orqali Massaddan kodlangan ko'rsatmalarni oldi. Uni o'zi bo'lsa, uyidagi ko'chma radio uzatgich yordamida markazga ma'lumotlarni uzatar edi. 3 yil davomida uning yuzlab xabarlari yahudiy davlatining mudofaasi uchun zarur bo'lgan ma'lumotlar bilan ta'minlandi. 1964 yilda u rahbariyatga Yordan daryosining oqimini o'zgartirish rejalari haqida ma'lumot berdi. Arablar Isroilni barcha ichimlik suvining 3dan 1 qismidan mahrum qilib, uning oqimini o'zgartirmoqchi edilar. Ammo o'z vaqtida olingan ma'lumotlar Isroil havo kuchlariga buning uchun ishlatilishi rejalashtirilgan uskunani aniqlash va bombardimon qilish imkonini berdi. Koyinning ma'lumotlari tufayli Isroil Sovet Ittifoqi Suriyaga qancha va qanday harbiy texnika yetkazib berishini, qayerda saqlanganini va nima uchun mo'ljallanganligini ko'pchilik suriyalik generallarga qaraganda deyarli ertaroq bilib olardi. Razvedka xodimi shuningdek Tel-Avivga natsist jinoyatchi Frans Rademacherning qayerdaligi haqida xabar berdi va u Suriyada ekanligi aniqlanib, tez orada qasos olindi. Ammo Koyinning ishidagi eng muhim natijasi
ehtimol Isroil uchun kichik, ammo muhim ahamiyatga ega bo'lgan Golan tepaliklaridagi daraxtlar edi. Bu balandliklardan arablar mamlakatning muhim qismini bombardimon qilishlari va tezlik bilan hujum boshlashlari mumkin bo'lgan. Harbiylar va siyosatchilarning do'sti, vatanparvar va xarizmatik Goyen ko'plab harbiy obyektlarga tashrif buyurdi. Jumladan Golan platosidagi artilleriya pozitsiyalariga ham. Askarlarning jazirama issiqda qanday tirishayotganini ko'rib, u bunkerlar atrofiga evkalipt daraxtlarini ekishni taklif qildi. Josus bu nafaqat soya yaratadi, balki bunkerlarga kirish joylarini dushman uchuvchilari ko'zidan yashirishga yordam beradi, deb ishontirdi Josus. Suriyaliklar ko'yinga quloq solishdi va Golan tepaliklarida yashil salqinlik beruvchi daraxtlar paydo bo'ldi. Ammo 1967-yilda Isroilni Misr, Suriya, Iordaniya, Iroq hamda Jazoirga qarshi 6 kunlik urushi paytida Isroil havo kuchlari bunkerlar qatta joylashganini aynan shu daraxtlar orqali bilib olardi va aynan o'sha yerga bomba tashirdi. Bu urushda Isroilni g'alaba qozonishida albatta Koyinning hissasi juda ham katta. Yahudi davlatiga qaraydigan balandliklar hozirgacha Isroil nazorati ostidagi bahsli hudud bo'lib qolmoqda. Ammo mashhur josus o'zining mehnatlari mevasi bo'lgan g'alaba onlarini ko'ra olmadi. Xizmat yillari davomida o'z vataniga yaxshigina foydasi tekkan Koyin u yerga bor yo'g'i 3-4 marta tashrif buyurgan. Oxirgi marta 1964-yilda 3-chi farzandining tug'ilishi arafasida borgan edi. U Suriyaga qaytishni istamasdi. Suriya rasmiylarining Koyinga bo'lgan muhabbatiga qo'shilmagan har vaziyatga shubha bildiruvchi Ahmad Al-Suvaydani o'sha payt Suriya razvedka qo'mondoni edi. Koyin o'z hayotidan juda qo'rqardi, asosiysi oilasidan. Lekin uning rahbarlari uni ishlashni davom ettirishga ko'ndirishdi. Ketish chog'ida u xotiniga bu uning so'nggi ish safari ekanligini, shundan so'ng Isroilga abadiy qaytishini va'da qiladi. 1962-yil boshidan beri Eli Koyin Isroilga strategik ma'lumotlarga ega yuzlab telegrammalarni uzatdi. Masalan, suriyaliklar SSSRdan olingan qurollarni saqlagan bunkerlar haqida, Suriyaning Isroil hududlarini bosib olish rejalari va Sovet T-54 tanklarini qabul qilinishi haqidagi ma'lumotlar. Koyin shunaqangi bir katta ishonch qozondiki, unga harbiy inshootlarni rasmga olishga ruxsat berildi. Hattoki Suriyali ofitserlar artilleriya o'q-dorilari hamda boshqa jihozlari bo'lgan ulkan yer omborlari, shuningdek minalangan maydonlarni joylashuvi haqida g'urur bilan ma'lumot berishardi. Ammo bu vaqtga kelib suriyaliklar o'z saflarida agent faoliyat yuritayotganidan jiddiy shubhalanishgan edi. Yahudiylar ularning harbiy sirlarini shubhali darajada yaxshi bilishlarini qayta-qayta namoyish etishgan. 1964-yil noyabr oyida Suriya artilleriyasi Isroil hududiga zarba berdi va Isroil havo kuchlarining javobi hayratlanarli darajada aniq va muvaffaqiyatli bo'ldi. 1965-yil boshidan boshlab josusni izlash boshlandi. Hali bu josus Koyin ekanligi aniqlanmagan edi. Suriya SSSRda ishlab chiqarilgan eng yangi radio uskunalari yordamida ma'lumotlar almashinuvini kuzata boshladi. Qattiq maxfiylik bilan kontrrazvedka radioda sukunat e'lon qildi va efir to'lqinlarini tozalashni boshladi. Ular tong otguncha shifrlangan signalni ushlashga muvaffaq bo'lishdi. Bu signal bosh shtab binosini ro'parasidagi kvartiradan kelayotgan bo'lgan. 4ta maxsus kuch ushbu xonaga bostirib kiradi va Koyinni joyida ushlashadi. Koyin navbatdagi xabarni Tel-Avivga jo'natayotgan bo'lgan. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Koyinni kuzatish foydasiga hal qiluvchi dalillardan biri uning suriyalik biznesmenga fashistlarning urush jinoyatchisi Frans Rademacherga bo'lgan tushunarsiz qiziqishi bo'lgan. U hatto nemisga suiqasd uyushtirishga urinib, amerikalik ma'lumotchilar bilan qayta bog'langan. Hibsga olinganidan keyin u 4 hafta davomida shafqatsizlarcha qiynoqqa solingan. Keyin u harbiy sudga olib kelingan va u yerda unga advokat ham berilmagan. Koyinni na olib qo'ydi, na pul berib qutqarishni iloji bo'lmadi. Hatto Rim papasining vositachiligi ham arablarni mahbusni ozod qilishga ko'ndirishga yordam bera olmadi. Isroillikning faoliyati suriyaliklarga yetkazilgan zararni hisobga olsak, bu tabiiy edi. U o'limga hukm qilingan va may oyida Damashq maydonida osilgan. Isroillik josusning qatl etilishini tomosha qilish uchun 10 ming kishi yig'ilgan edi. Uni jasadi 6 soat davomida osilib turgan. Undan keyin nima bo'lgani noma'lum. Ba'zi manbalarga qarasangiz, Koyinni qoldiqlari yahudiylarni qanaqadir qabristonidagi noma'lum bir qabrga dafn etilgan desa, boshqa ma'lumotlarda uni maqsadli o'g'irlab ketmasligi uchun maxsus bunkerlarga bekitib qo'yishgan degan gaplar ham yuradi. Hozircha uni faqatgina soati topilgan.
lekin uni ham razvedkachilar boshqa davlatdagi kimoshdi savdosida sotib olishgan. O'limidan oldin Elikoenga Ravven, ya'ni Yahudi rohib bilan uchrashishga ruxsat berilgan. Uyga yuborilgan maktubda agent oilasidan kechirim so'rab, ayolini barchasini unutib o'tmishda yashamaslikka chaqirgan. Farzandlari otasiz o'smasligi uchun yana qayta turmushga chiqishini yozib qoldirgan. Ammo Nadya Koen boshqa turmushga chiqmagan va o'tmishini ham unuta olmagan. Yahudiylar davlati ham o'z qahramonini unutmagan. U haqida filmlar va teleseriallar suratga olinmoqda. Isroil shaharlaridagi ko'chalar va hatto Galant tepaliklaridagi aholi punktiga Mossadning eng yaxshi agenti nomi berilgan. Elikoenning hayoti haqida ko'proq ma'lumot olish uchun sizga Netflixga tegishli 2019-yilgi Shpion serialini tomosha qilishni maslahat beraman. Bu voqealardan qaysidir tomonni oq yoki qora deyish niyatida emasmiz. Lekin bitta shaxsi harakatlari butun urushga ta'sir qilgani bu hayratlanarli holat aslida. Bu voqea haqida siz qanaqa fikrdasiz? O'z fikringizni izohlarda albatta yozib qoldiring. Mening ismim Mahmud, bu xuddi shunday kanali. Keyingi sonlarda ko'rishguncha so'rab qo'ying hammani. Miya pichoq emas, lekin chaqlasa bo'ladi. Xayr. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi kameram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shunaqasi bitta o'xshashi sanavam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna, like va kommentariya mag'in so'ra.